bismillah alhamdulillah vassallotu vassalam ala rasulillah savol kechaning uchdan birida tahajjudni o'qib keyin uxlash makruhmi debdilar balki sunnat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davud alayhissalomni tahajjudlarini zikr qilganda aytganlarki kechaning yarmigacha uxlar edi davud alayhissalom kechani yarmi bo'lgandan keyin turib u kishi tahajjud tâhacüt qilarida tahajjuddan keyin kechani uchdan biri qolgancha tahajjud qilib keyin yana qolgan oltidan bir qismida uxlar edi deganlar ya'ni tahajjuddan keyin uxlar edi eng afzal tahajjud mana shu deganlar shuning uchun o'zlari ham tahajjuddan keyin yonboshlaganlar bu shuning uchun hech qanday makruh bo'lmaydi illo qachon inson agar tahajjuddan keyin uxlab shu bilan bir yo'la bomnodni ham qazo qilib yuborishdan qo'rqsa mana bu to'g'ri yani n bunda ehtiyotni olish kerak vallohu alam